Assalomu alaykum, Qorbeklar, yaxshimisiz, tuzukmisizlar? Sayqalga kelganman, San Sebastian yeyman deb, to'rt xilini oldik mana qizlar bilan. Qizlar, kelib yeyishinglar maslahat beraman. Zo'r, a? Qattan zo'r, qizlar. Reklama qilganchalik bor ekan. Вообще zo'r cheesecake. Bu men yeyotganim фисташковый si. Keyin клубничный sidan aytdim. Buni ham yeb ko'ramiz. Qaysi mazasini zo'rligini aytaman hozir. Мне кажется, ular bir xil yeydi. Bular bir xil, просто начинка Zo'r вообще. Подливка разная. Va ichiga nimadir ham qo'shgan bo'lishi kerak. Mana mangolisi ham zo'r ekan. Sos oldingizmi o'sha videoga? Qizlar.